Mayli yaxshi gapiram, yomon gapiram, va ota-onasi ham men rahmat shunaqa insonlar paydo bo'lgan, bekordan bekor paydo bo'lmadi bular. Buni o'zini rejasi, hammani o'zini o'rni bo'lmaydi. Endi bilib-bilmay hamma endi homstimga madina u ham bir yomon gapiradi. Mani qalbimni og'ritgani bilan, lekin vaqt kelib shu narsani noto'g'riligini tushunib yetadi. Menga so'z bilan bo'lasan. Lekin hozir danni moment biz o'tiramiz. Qo'lingizdan kelsa yaxshi yozing, qo'lingizdan kelmasa yomon yozmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni nafsingizni tiying. Nafs degani faqat aqlga tushunilmaydi. O'zingizni tiyingki shu yomon gapirib qo'ymaslikdan o'zingizni tiying. Shaytonlar boqmayanki. Ko'ryapsizmi, chidolmayapsizmi, sizni kurigingizdagi odam emasmi? Siz uzoqlashing, chiqib keting. Lekin bir odam bilan qilib dilni o'rtmanglar. Dilni og'ritish xuddi bir daraxtga mix qo'qilgandek gap. Kechirim so'raganingiz bu mixni sug'urib olganingiz, lekin baribir mixtizni qoladi daraxtda. Joni zamon bo'lsa, nima deganim, og'alarim, nima demoqchiman? Dunyo qarash keng insonlar orasida bo'lalik doim. Ahmoq do'stdan ko'ra dono dushman yaxshi. Sog' bo'l. Mana qara, mana. Xo'sh bo'lsin. Voh, bella. Voh. Jonni salom bo'lsin. Umr qisqa uchun kayfiyat alo bo'lish uchun o'g'lanim Chingiz og'a jup bo'lsin, jup bo'lsin. Xudo juplikni yaxshi ko'radi. O'zi tanho bitta juplikni yaxshi ko'ramiz. Xudo bizani jup qilib yaratgan. Bu odam qovo. Mana xudo nima aloqasi bor? Sana o'zi hamma narsaga xudo aloqasi bor. Hamma narsaga xudo aloqasi bor. Xudosiz ishlasa bo'lmaydi. Alisher bobomlar aytib ketganlar. Me'yordan ortiq qilingan takalluf razolatga teng deb. Ey, har narsani me'yor bilan aytish kerak deb aytib ketganlar. Men bobom aytganlarni qilib yurmasam bo'lmadimi? Bitta yetar, nastren uchun o'qi. Kunlikdan chiqarasa. Benzino bobom aytgan. Kuniga kajini 150 gram отмиваний организм. Расслабляющий мозги помогает выживание даже человека. Штахан очат, да? А? Походу отмиваний организм был это. То санда шуни дигарла ма? А? Да, отвечаю. Слово да. Assana afan. Ibn Sina bobom hurmatlar qilam. Hurmatlar bob. Bobom hurmat qilmasam men kim hurmat qilaman axir? Jonlar sog' bo'lsin. Ibn Sina bobom jonlar jannatda bo'lsin, zo'r inson. Ey Rahman. Zo'r hammasi. Bo'lsang og'a. Hamma mana bu tog'olarim ham joni sog' bo'lsin. Men Amerikada yurgan tog'olarim, musofirda yurgan, Rossiyada yurgan tog'olarim. Hamma qayerda, kim qayerda musofirda yurgan bo'lsa, mana Germaniya Başka Shotlandiyada yurgan tog'olarim bor, hamma tog'olarim qo'lim ko'ksimda, shular sog' salomat bo'lsin. Hamisha o'ynab kulib yursin.
yo'l yorug' bo'lsin, yo'lingiz ravon bo'lsin. Maksa to'la salarga yo benzin bo'lsin. Sog' bo'lasizlar. Sizlar borlarga shukr. Bir donatorlar bor, donatorlarimiz boriga shukr. Bular bor bo'lmasa biz babu ular Chingiz qilgan mana donatorlar bo'ladi. Sog' bo'lsin bular, uzoq bo'lsin. Yo'llar yorug' bo'lsin. Ketdik. Pomidor kilosu hem 23 bin somga çıktı. Pomidor kilosu 23 bin somga çıktı. Bundan keyingi yıl 24. yıl iyun ayında nonga süt gibi yapmış izle. 24 bin som oldu endi. Pomidor yiyin tamam. Ahmetcan Rahmet. Rahmet Ahmetcan. Rahmet, bilin yeminini ver Rahmetcan. Bize talep engel. Bize bir non talep adam, non talep. Şerdi bari geçiyor. Demek ki de hazır Halloween bayramı. Ama dedi kovalarda koyup taşırken. Lan sen Halloween'de. Ha bildim. Ölükler günü. Ölükler günü. Kuzmikçe'ye tercüme kıyken de hatıra günü, hatıra. Ben bir tane tercih edeyim de su hop geliyorum. Okey.